Hey. Dedi. Nima qilibsiz bacham? Uxlayotman dedi. Bu kallangiz faqat bitbox uchun berilmagan, uxlash uchun berilmagan. Bir ozgina o'qish kerak, o'rganish kerak, bir nimalari rivojlanish kerak, bacham? O'qib, bir anaqa harakat qilib, hayot uchun kurashib, bir ichingda aluving yo'qmisan, olov? Mana-mana sandak paytimda qo'y boqitdim. Qo'y boqqanmisiz? Hay. Endi hozir mana Arashif Trading Academy o'zining kurslari odam qabul qilibdi. Eng yaxshi shogirdga ko'bil berilgan. Ko'bil top kelib bo'ya, bir mana dada bilan olingan amuni desang bo'ladi-ku. Mana bir xursand bo'lsin. Tur davay. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisizlar? Eshak minganmisiz aka? Jonibek mingan, Jonibek. Birga mingan kimsa, birga mingan tipki. Eshak, oddiy eshak, hayvon aytibdi.